Assalomu alaykum futbol sevar do'stlar. Siz Futbol olami kanalini tomosha qilmoqdasiz. Eng so'nggi futbol yangiliklari faqat bizda. Qonunda boshladik. Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi omad silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Juventus prezidenti Andrea Agnelli A seriyadagi g'olibligi uchun kubokni qabul qilmasligi mumkin. Italiya futbol federatsiyasi ushbu turnirdagi mavqeiga qarab mavsum natijalarini belgilashini tan oldi. Ammo Agnelli klub bunday sovrinni qabul qilmasligi haqida post qoldirdi. Bu esa jamoatchilikka yoqmadi. Avvalroq Juventus tarixida ziddiyatli titullar bo'lgan. Jamoaning rasmiy tarixida 37 ta sovrin mavjud. Italiya futbol federatsiyasining ta'kidlashicha, shulardan 35 tasi qonuniydir. Turinliklar 2005 va 2006 yillarda korrupsiya mojarosi sababli chempionlikdan mahrum bo'lishgan. COVID-19 virusini yuqtirib olgan Arsenal ustozi karantindan chiqqanidan xabaringiz bo'lsa kerak. Ispaniyalik mutaxassis yaqindagina Arsenal klubi rasmiy sayti orqali butun dunyo aholisiga ushbu virus borasida murojaat bilan chiqdi. Biz chuqur anglab yetish mushkul bo'lgan vaziyatga tushib qoldik. Endilikda har kuni ushbu virus borasidagi yangiliklarni o'qishga va uni yangi o'tish borasidagi qo'llanmalarga e'tibor qaratishdan boshqa choramiz yo'q. Birinchi navbatda ushbu kasallik tufayli o'z yaqinlarini yo'qotganlar ta'ziyamni qabul qilishsin. Shuningdek, kasalxonalarda yotgan bemorlarga ham yaratgandan kuch-quvvat tilab qolaman. Shu o'rinda qiyin vaziyatda o'zlarini va hayotlarini qurbon qilishga tayyor tibbiyot xodimlarga ham alohida minnatdorchilik bildirib o'tish joiz. Og'ir kunlarda biz uchun kerakli barcha vositalarni yetkazib berayotgan qadrdorlarimizga ham tashakkur. Mavridi kelganda dunyodagi barcha insonlarga kichik murojaat qilmoqchiman. Iltimos, siz yashab turgan davlatda virus u qadar tarqalmagan bo'lsa-da vaziyatni keskinlashtirmang. Yo'riqnomada ko'rsatilgan barcha talablarga to'liq rioya qiling. Men barchani ehtiyot bo'lishga va iloji boricha uyda bo'lishga chaqiraman. Bu virusga qarshi kurashda qo'limizdan keladigan yagona qurol xolos. Nima bo'lgan taqdirda ham uyda qoling. Biz shu yo'sinda koronavirusning keng tarqalishiga qarshilik ko'rsatgan bo'lamiz. Siz zarurat bo'lmagan holda ko'chaga chiqsangiz, yoshi katta insonlarni xavf ostida qoldirgan bo'lasiz. Ular uchun ham uyda qoling. Virus tarqalishining oldini olish uchun barcha chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Tez orada barchasi ortda qoladi, dedi Mikel Arteta. Barcelona yanvarda Leganesdan sotib olingan hujumchisi Martin Braithwaite bilan xayrlashishga tayyor. Sky Sports nashrining xabariga ko'ra, Braithwaite xizmatiga APL klublari qiziqish bildirmoqda. Futbolchini Everton va West Ham jamoalari o'z safiga qo'shib olishga tayyor. Manbaning qo'shimcha qilishicha, Barcelona futbolchining transferidan 18 million euro ishlab olmoqchi. Spokus portalining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Fransiyaning PSG klubi yarim himoyachisi Julian Draxler jamoa bilan shartnomani uzaytirish haqida o'ylamoqda. 26 yoshli germaniyalik futbolchi kam o'yin amaliyotiga ega bo'layotganiga qaramasdan, parijliklar tarkibida uzoq muddat qolishini xohlamoqda. Avvalroq unga Fransiyaning Lyon klubi da'vogarlik qilayotgani haqida xabarlar yangragandi. Juventus futbolchilari koronavirus pandemiyasi paytida o'z maoshlarining kamaytirilishiga rozilik berishgan edi. Turinliklar hujumchisi Cristiano Ronaldo ushbu qisqartirish oqibatida qancha mablag' yo'qotishi hisoblab chiqildi. AS nashri bergan xabarga ko'ra, portugaliyalik futbolchi ushbu chora tufayli 3.8 million euro yo'qotadi. 35 yoshli o'yinchining yillik maoshi 31 million euro ekani inobatga olinsa, u klubdagi bir yillik daromadining 12% miqdorida zarar ko'radi. Kataloniyaning Barcelona klubi darvozaboni Marc Andre Ter Stegen jamoa bilan shartnomani uzaytirishga qaror qildi, deya xabar bermoqda Mundo Deportivo. Qayd etilishicha, 27 yoshli germaniyalik darvozabon Barcelona bilan 4 yoki 5 yillik shartnoma imzolaydi. Realning sobiq yarim himoyachisi Julian Fober Madrid klubida unga birinchi qo'ng'iroq kelgan damlarni esladi. Qaymoq ranglar fransuzni West Hamdan 2009 yil yanvarda ijaraga olishgandi. Futbolchi 4 oy davomida 2 ta o'yinda maydonga tushib 54 daqiqa o'ynagan xolos. Biz jamoa avtobusida Upton Park stadioniga Fulhamga qarshi o'yinga ketayotgan edik. Menga Realdan bir fransuz yigit qo'ng'iroq qildi. Salom, men Realda ishlayman. Biz sen bilan gaplashib olishimiz kerak, dedi u. Men esa muhim o'yinga borayotganimni va gaplashishga vaqtim yo'qligini aytib, telefonni o'chirib qo'ydim.
O'yin tugadi, men esa telefon yoqdim. Qarasam, 30 ta SMS va 50 tagacha ovozli xabar. Shundagina tushundimki, bu jiddiy. Men agentimga qo'ng'iroq qildim. U esa real rahbariyat bilan uchrashishimiz kerakligini aytdi. Buning uchun rahbariyat bo'lib turgan Heathrow aeroportidagi mehmonxonaga borishimiz kerak edi. O'sha kun transfer oynasining oxirgi kuni. Biz transferni kelishib oldik. Keyin narsalarni olib ketish uchun West Hamga qaytdim. Jamoadoshlarim esa menga kulib turishardi. Julian, tushunyapsanmi? Bu axir Madridning Reali. Keyin Mark Noble meni mensimay qo'yganini esladim va unga gapirdim. Mark, endi muammo bormi? U esa, Julian, men sen bilan gaplasha olmayman. Sen Real futbolchisan, mendan ustunsan dedi. Bu haqda ko'p hazillashardik, dedi Fober. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.